Sağdaşlar yaxşımısınız? Bugün sizlarga sunmoqchi olan hadiya darsim bo'lsa gulbar shakar tayyorlash. Hamda buning tayyorlash bosqichlari avval ham shu o'z ehtiyojingizni qaratib, yana shu nomi guruch tayyorlaymiz. Ham shu ushiqroq kelgan nomi guruch bo'ladi. Ana yana buni pokiz holatda yuvib bo'lgandan keyin ham shu guruch chilashqidek holatda suv quyib, ham shu to'qli ko'rimizda bu guruchni dumlab pishirib olamiz. Mana guruchimizni dumlab pishirib oldik. Ham buning ustiga ham shu muvofiq miqdorda suv moy bilan ham shu qum shakarimizni to'kib, yana buni teksh holatda ham shu guruchga yaxshi holatda yegizib turib, buni aralashtiramiz. Ham bir chinimizni ichini yaxshi holatda maylab olgandan keyin yana buni ichiga chilan, ham shu o'rik mig'zi maymun shapillar, ham shu usulda to'g'rab, ham shu bezakli shakl chiqargandan keyin ondan bayamqi guruchimizni ikkiga bo'lamiz. Avval yarim qismini bu shaklda bu chiqindib olamiz. Ondan buni o'ttir qismiga ham shu qizil purcha qiyam, yana buni tekshirlab yeyib olamiz. Ana qolgan guruchimizni yana bu shaklda chiqindib olgandan keyin ondan ham shu qasqon silib, yana buni 30 minut atrofda xo'rda pishirib olamiz. Mana pishib chiqdi hamda taqsimizni yana buni yuziga dumkim turib, ham bu shakl chiqarsak, mana bu shaklimizni bacharat bo'lgan, ham gulbar shakarimiz tayyor bo'ldi.